erkek başka bir ayolunu sevse turmuşudaki ayoldan vazgeçedi mi degen savol geldi. Men aytgan bo'lardim, erkek başka bir ayolunu sevgeni uchun vazgeçmaydi. Erkek başka bir ayol yonida o'zini yaxshiroq va yanayam erkek sifatida his etgan paytda vazgeçishi mumkin. Misol uchun başka bir ayol aytadi, seni yoningda bo'lish qanday rohat, qanday mazda, seni ayolingga havasim keladi. Shunday erkagi borligi uni baxti. Senday erkagim bo'lishini istagan bo'lardim. Meni farzandlarim otasi mana shunday erkak bo'lishini xohlagan bo'lardim deyishlik. Menimcha har qanday erkakni o'zini erkak sifatida kuchli his qilishga yordam beradi. Uydagi ayoli aytsaki, nima qilding men uchun? O'rtog'imning eri unga mashina olib berdi. Ularning erlari ko'proq ishlashadi. Ularning erlari ayolini mehnat qildirishmaydi. A sen meni qiynaysan. Bunaqa paytda erkak o'zini erkak sifatida his qilolmaydi. Va boshqa bir ayoldan uni erkakligini oshiradigan so'zlarni eshitgan paytda avtomatik ravishda uni yoniga talpinishga o'tadi. Ya'ni u sevgani uchun emas, erkakligini ko'proq his qilishligi uchun ketishi mumkin. Shunchaki uni nafsi uchun voz kechmaydi.